Assalomu alaykum do'stlar, Ayxovo kanaliga xush kelibsiz. UFC xabarlari haqida gaplashmadik. Sizlar bilan hozir juda ham qaynoq, ajoyib xabarlar haqida gaplashmoqchimiz. Ko'chada ham qaynoq havo bo'lmoqda. Bilasizlar, yozda bu safar UFC yarada qizidi. Chunki xudo xohlasa, Muhammad Murodov ham yozga yaqin jang o'tkazadi, balki yozda. Shuningdek, Conor McGregorning janglari bor. Aynan bugun mana shu janglar haqida gaplashamiz. Ajoyib xabarlar bor. Yaxshi o'tiringlar, unda tezroq ketdik. Birinchi xabarimiz, Mahmud Murodov yaqinda jang o'tkazadi. Xullas, Chris Weidmanni tanisanglar kerak, bir paytlar sobiq chempion bo'lgan, umuman o'rta yarim vaznda va hozir Mahmud Murodov Chris Weidman bilan jang o'tkazmoqchi. Albatta, uni aytishicha Mahmud Murodovni agar mobodo Chris Weidman bo'lmasa, top 15 dan bu safar bizga raqib berishadi va aynan shu bilan jang o'tkazamiz. Shuning uchun bu safar jangimiz juda ham jiddiy bo'ladi. Ja bo'lmasa o'sha Chris Weidman bilan jang o'tkazamiz demoqda. Albatta, Chris Weidman bilan jang o'tkazilsa, bilasizlar, bu qanaqadir juda ham kuchli va Mahmud Murodovni biz ko'rib olardik qanaqa jang o'tkazishini, chunki Chris sizlar o'ylagandaqa tutta jangchi emas. Shuningdek, do'stlar, Chris Weidman top 15 dagi janglar mayli, Mahmud Murodov shuningdek qachon jangi bo'lishini aytib o'tgan. Uni jangi 10-iyulda aynan mana shu Conor McGregor va Dustin Poirier'ning jangi bo'ladigan turnirda uni jangi bo'ladi. Albatta, bir necha variantlar bor. Bu hozir aytib o'tganimizdek, Chris Weidman bo'lishi mumkin yoki Holland bo'lishi ham mumkin. U raqib bilan oldin jang o'tkazishi kerak bo'lgan, lekin atmen bo'lgan, sababi travma olishgan va 10-iyulda ularni jangi mana shu 2-3 ta raqibdan iborat variantlar bilan bo'lishi mumkin. Biz esa albatta Chris Weidman bilan o'ylaymizki, bo'ladi deb umid qilamiz. Bo'lsa, faqatgina xursand bo'lamiz va Mahmud Murodovga albatta janglarda omad tilab qolamiz. Shu orada Genesis degan saytni tavsiya etmoqchiman, chunki u yerda siz pullaringizni investitsiya qilishingiz mumkin. 24 soat ichida pullaringizga pul qo'shiladi. Bekor o'tirgandan ko'ra opisaniyadagi ssilka orqali o'tib, ro'yxatdan o'tib albatta pul ishlashingiz mumkin. Bunga hech qanaqa bilim keragi yo'q. Kirasiz saytga va investitsiya qilishni o'sha yerda o'zida o'rganib, o'sha yerda o'zida pulni soqqani bosasiz. Opisaniyada ssilkasi bo'ladi, hammalarni kutaman. Keyingi xabarimiz, ba'zilarga qiziq bo'lsa kerak, Habibni promotion Ayubxon nima bo'lyapti deb AFC oldinlari bilasizlar, Gorillaga tegishli edi bu promotion, GFC edi. Habibni promotioni hozir sekin-asta rivojlanyapti. Albatta, u yerda qanaqadir shov-shuvli, dahshat, internet portlatadigan janglar bo'lmayapti. Lekin bunga qaramasdan Shamil Zaurov jangchilar qancha gonorar olishini ma'lum qilgan. Aytib o'tishicha, 500 ming rubldan o'rtacha jangchilar gonorar olishadi. Bu 6,5 ming dollar hozirgi kursga nisbatan va UFC bilmadik, qanaqadir yaxshi taniqli jangchilarni yaqin orada olmasa UFC bo'lmaydi. Hozircha kichkina janglar bo'lib, promotioni sekin stabilni Habibni yurib kelmoqda. Shamil Zaur shuningdek aytib o'tgan, bu 6,5 ming dollar asosiy gonorar emas, bundan-da ko'p ham olishadi jangchilar, masalan 10 ming dollar, lekin ba'zilar ko'p jangchilar emas. Keyingi xabarimiz, Black Star'ni hammalar tanisanglar kerak, Timothy bor, Igor Creed bor edi bir paytlar, hozir ular ham yo'q aytmoqchi, Timothy ham yo'q. Jigandi tanisizlar hammalar, Havchik muzikasidan tanishinglar mumkin, Timothy bilan birga, Morgenstern bilan birga qo'shiqlar aytishadi. Jigan Aleksandr Emelyanenko bilan jang o'tkazmoqchi va bunga 50 million rubl talab qilmoqda. Bu bunday hisoblasangiz 1 million dollarga yaqin pul. Jigan Emelyanenko bilan bilmadim qanaqa maqsadda jang o'tkazyapti, lekin Emelyanenko meni nazarimda Jiganni urib qo'yadi. Emelyanenko bilasizlar, kayfarik kayf qilishni yaxshi ko'radi. No, bu hammasi xolva. Artyom Tarasov mana shu xabarlar haqida fikr bildirgan. Xullas, 50 million dollar gonorar talab qilmoqda Aleksandr Emelyanenko Jigan. Bilmadim, qachon, vot qaysi kuni Aleksandr Emelyanenkoni urvini bunchalik pasayib ketdi, bilmayman. Oldin Ahmad Silada jang o'tkazardi, Bellatorda urushib ham ko'rishga harakat qildi. Takoy obro'li, katta-katta promotionlarda jang o'tkazib yuradigan odam endi qo'shiqchilar bilan, blogerlar bilan jang o'tkazmoqchi.
Keyingi kutilmagan xabar, balki eshitgandirsizlar, Islam Maxachev uylandi. To'yi bo'ldi. Tasavvur qiling, albatta yaqinda chempion bo'lish kutilmoqda Islam Maxachevda, chunki Xabibning komandasi barcha e'tiborini aynan Islam Maxachevga bergan va u mana bir necha kun oldin uylangan. Bu haqida Magomed Magomedov Instagram sahifasiga rasm surat joylab bildirgan. Bilasizlar, ularning to'yi unchalik darajada e'lon qilinmadi. Faqat ikkita odamdan Instagram sahifasidan bilib qoldik xolos. Kecha do'stlar, One Championship promotionida ajoyib janglar bo'lgan sobiq UFC jangchilari jang o'tkazgan Demetrius Johnson, Eddie Alvarez, bilasizlar, u bir paytlar UFCda jang o'tkazib, ikkalasi ham portlatgan. Eddie Alvarez sobiq chempion, Demetrius ham shunaqa bir paytlar Khabibga o'xshab mag'lub bo'lmaydigan, yengilmaydigan jangchi edi Demetrius Johnson, lekin ming afsus, One Championshipda u kechagina mag'lub bo'ldi, tizzadan zarba berildi, bo'ldi, nokautga uchradi. Eddie Alvarez esa diskvalifikatsiya bo'lgan, chunki noqonuniy zarbalar bergan. Xullas, ular ikkala jangchi o'zi pasutimni o'ylab qarasangiz g'alaba qozonayotgan edi. Eddie Alvarezni gapirmasak ham bo'lardi. Uni kuchi, itak kuchliligi, u raqibdan ustunligi bilinib turgandi, lekin umuman noqonuniy zarbalar bo'lgani uchun ular mag'lub bo'lishdi. Vot kechagi jangdan keyin o'ylanib qoldim. Demetrius Johnson bekarga One Championshipga o'tibdi. UFCda karyerasi zo'r ketayotdi. Ben Askrenga almashib bekor bo'ldi. Eddie Alvarez esa bilamiz, u Conor McGregorga yutkazgandan keyin ozgina reytingi tushib, One Championshipga ham tushib qolgan. Tasavvur qiling, sizni g'alabangizni olib qo'ydi, pobedangizni olib qo'yishdi, shunday. Ahvolini mana videoda ko'rishingiz mumkin. Bizda shunaqa xabarlar edi aziz tomoshabinlar, o'ylaymanki yoqdi. Yoqqan bo'lsa like bosamiz, kanalga obuna bo'lamiz. Keyingi kichkinagina xabarchalarda ko'rishguncha deb qolaman. Ayib xon bo'ldi hammalarga. Chao.